Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, bizlarni подписчик lar. Mana yangilikni bombasi. Bu chaponchalar shahrimiz mehmonlariga yoki biron davlatga chiqayotgan akalarga, aka ukalarga buni kiyib O'zbekistonni ko'rsatib yursa bo'ladida. O'zbekistonligingizni ko'rsatib yursangiz bo'ladi. Buni qarang, sifatni qarang. Hissachalar bilan yangi modelchalar. Bu двухсторонка, ichini ham kiysa bo'ladi, o'zi ham yengilcha. Zo'r chiqqanda, buni boshqa расцветка lari ham kelgan. Bulardan mana расцветка cha. Mana bu расцветка chasi ham ajoyib. Juda chiroyli chiqqan расцветка chalar. Mana bunisidan ham bor. Orqalarini ham qarang. Ajoyib chaponchalar, mana bunga ham qarang. Mana bu ham dahshat chiqqan. Bu hali hammasi emas. Bundan tashqari kardiganlari kelgan buni. Kardiganlari tizzagacha. Buni ham kiyib ko'rsatamiz hozir. Buni ham kiyib ko'rsatamiz. Razmeri mana to'g'ri kelsa, ha, mana. Ay jonim, buni qara. Bu ham двухсторонка cha. Стойка воротник da. Kissachalari bilan. Katta turadi-da. Modelchada bu. Ha, odam emasmi? Buni qara. Ajoyib. Assalomu alaykum.